Odam immunotanqislik virusi kasalligi ko'plab odamlarni umriga zomin bo'lyapti. Qolaversa, aksariyat oilalarning tinchligini buzmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda dunyo miqyosida 40 millionga yaqin kishi ushbu xastalik bilan yashab kelyapti. Ularning yillik o'sishi 1.5 million kishini tashkil etmoqda. Ushbu kasallikdan har yili 600 mingdan ortiq odam vafot etmoqda. Afsuski, O'zbekistonda ham ushbu kasallikka chalinganlar bor. Ayni paytda 48 ming kishi virus bilan kurashmoqda. Ko'rinib turibdiki, mazkur infeksiyaga qarshi kurashish va tushuntirish ishlarini olib borish kunning dolzarb masalasi. Shu bois sohaga aloqador qator tashkilotlar tashabbusi bilan matbuot anjumani o'tkazildi. Mavzu qiziq. Anjumanga kelganlar har bir so'zga chiquvchining nutqini diqqat bilan tinglamoqda. Dastlab ekspertlar OIF infeksiyasiga qarshi global kurash choralari haqida so'z yuritishdi. Xususan ular Birlashgan Millatlar Tashkiloti ilgari surgan 95-95-95 strategiyasining O'zbekistondagi o'rniga to'xtalishdi. Tushuntirilishicha, bunda infeksiya yuqtirib olganlarning 95% o'zining OIF statusini bilishi, yana 95% maxsus davolash kurslari bilan qamrab olinishi kerak. Qolgan 95%ning qonida esa virus aniqlanmaydigan darajaga tushishi lozim. Bular amalga oshirilsa, kasallik yuqtirish xavfi kamayadi. Qolaversa, mutaxassislar OIF'ning yuqish yo'llarini ham sanab berishdi. OIF bir odamdan boshqa odamga o'tishida vertikal va parenteral yo'llar o'z ta'sirini o'tkazadi. Ammo hozirgi paytda mamlakatimizda nojoiz jinsiy yo'l orqali infeksiyani yuqtirish darajasi yuqoriligicha qolmoqda. Joriy yil hisobidan 10 oy davomida OIF aniqlangan fuqarolarimizni yuqish yo'llari bo'yicha tahlil qilganimizda 10 oy davomida OIF aniqlangan fuqarolarimizni 77% jinsiy yo'l bilan yuqtirib olganligi qayd etilgan. 10% qismi parenteral, ya'ni qon orqali yuqtirib olish holati qayd etilgan. Va 0.2% qismi vertikal yo'l, ya'ni onadan bolaga yuqish holati qayd etilgan. Bu 0.2% juda ham kichik miqdor, ammo biz bu narsani 0%ga tushirishga erish oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va O'zbekiston Respublikasi bu bo'yicha xalqaro sertifikat OIF infeksiyasi onadan bolaga yuqishi qayd etilmaydigan hudud sifatida xalqaro sertifikat olish arafasida turibdi. Mutaxassisning qo'shimcha qilishicha, hozirda yurtimizda OIF xastaligi bor 48 ming kishi ro'yxatga olingan bo'lsa, shundan 55%ini erkaklar, 45%ini ayollar tashkil etadi. Anjumanda OIF bilan kurashayotgan bir qator insonlar ishtirok etdi. Men mehribonli uyda bo'lganmanda, o'sha yerda hamma bir-birinikini biladi-da, to'g'ri. Kim kasal, hamma shunaqa bo'lsa ham, hamma vupopitning varvara bo'ladi, to'g'ri. Hammaga qiziq bo'ladi. Shunda bilmadim, o'rasida maketlarda ham diskriminatsiya bo'lgan, portrelga ham yozishganda, даже speed mashinaqa debdi, kursdoshlar ham yozgan maktabda. И qiyin bo'lgan o'sha sharoitdan mani qo'llab-quvvatlash guruhidan и doktorlar hammasi поддержка qilib, mani o'sha stressdan, muhitdan chiqazishgan. Uning aytishicha, hayot sinovlari uning boshini egmagan, o'zini hech kimdan kam sanamaydi. Talaba qizning to'liq intervyusini 1-dekabr kuni UzReport TV'da tomosha qilishingiz mumkin. Anjuman so'ngida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan savollarni berib borishdi. Ma'lumot uchun OIF infeksiyasi bo'yicha ro'yxatga olinganlarning 70% dan ortig'i antiretrovirus terapiyasini olmoqda.